Центр исламской цивилизации в Узбекистане – проект внушительный как по масштабам, так и по содержанию. С ходом строительства центра ознакомился президент Шавкат Мирзиёев. Проект здания центра, внутреннее и внешнее оформление, содержание музейных экспозиций обсуждались с ведущими учеными, исламоведами и искусствоведами мира. На этой основе была разработана научно-историческая концепция, отражающая огромный вклад наших предков в исламскую цивилизацию. Во время ознакомления состоялась презентация этой самой концепции. Бутун халқымызга, айниқса өсіп келеккан яшларымызга, бізді бүйік тарихымыз бар екендігіні, мұқаддас дініміз инсан парвар екендігі, езгу ниетлері барлігі, ва манави дін, мана шо, халқчыл дейбсе, адди тілде мана шоны түшіндіріп беріш, ең кәтті мақсат мұддағымыз. Икіншіден, яшлар келеді, мәктеп, оқытушылар келеді, олигохлар келеді, халқымыз келеді. Мысал үшін, Бируни бабамыз нима қилган ва бизга нима тарих ташлаб кетган? Шу тарихга биз муносибми йўқми деган мана шу янги Ўзбекистонни ҳозирги йўналишида миллий ғояси жўш уриб туриш керак. Боболаримизнинг бизни юртимиздан, бизни мана шу Ўзбекистонимиздан ўниб ўсиб муқаддас ислом динига қўшган ҳиссасини яна бир марта илмий асосдан бериб, 3-чи ренессансимизга бу ҳам энг катта пойдаворлардан бири. Шундай катта-катта ташаббуслар билан чиқишларин керакки, фақат бу ерда ўтирган олимлар эмас, жуда катта илмий салоҳият билан, таниқли олимларимиз билан, ёш олимларимиз билан, тадқиқотчилар билан мулоқот олиб боряпсизлар. Бутун халқимизга, уламоларимизга, дунё уламоларига мурожаат қилиб, 3-чи ренессансининг ислам цивилизациясындагы менин назарымда нима кылыш керек деген маны гоялары, маны ям таклифларым деген бир катта чыгыш менен бүтүн элге элон кылышы керек ки, эч ким бунда бепар болмастан өзүнүн фикирлерин берип, биз якка ягана туура жолду тапышыбыз керек. Ана şu маны эң катта бүгүн келишимден максатым. Ар бир гоямызды дүйнө хам жамияты нуктай назардан дүйнөдөгү шу йоналиш бойынша олимлар билан албатта маслахат кылыш, бир көрсөтүп алыш керек. Немаге десеңиз, бизди бабаларыбыздан калган бүтүн далилларыбыз, ашёларыбыз башка давлатларды катта-катта музейлерди. Шу ашёларды бизди жерибиздан барганлыгын яна бир марта тастыклаучы омилларды алып коюшубуз керек. Ахырги 3-4 жылда ЮНЕСКО билан жуда катта хамкорлук алып барабыз. ICSK билан хамкорлук алып барабыз. Улар билан ҳам ҳамкорлик қилишимиз керак, уларни ҳам даъват қилишимиз керак бўлса, қанча маблағ керак бўлса берайликда, уларни ҳам Ўзбекистондаги Ислом цивилизатсия маркази билан ҳамкорлигимиз нималар беради? ЮНЕСКОда, ICSK-да нималар беради? Энг катта масала бизда умуман музейшинослик илмий нуқтаи назардан йўқ. Эртага бу бўлади. Икинчидан, боболаримиздан қолган меросларимиз, обидаларимизда ҳам энг катта бизда камчиликларимиз тушунтирадиган гидлар йўқ. Bu git şunda git bo'lish kerakki, bu ilmi, ziyoli, bilimli eng kamida 3 tilda bilsa. Konkurs o'tkazish kerak. Hozir gitlar bo'yicha har bir yo'nalish islom dinining markazi Osiyoda tarqalish bo'yicha git alohida bo'lish kerak. Ta'lim bo'yicha alohida bo'lish kerak, ilm fan bo'yicha alohida va hokazo. Bu oson ish emas. Bu shunday mukammal majmua markaz bo'lish kerakki, bu markaz 3-chi renessansni bir poydevori bo'lish kerak. Ilmiy poydevori bo'lish kerak. Bunga qanday erishishimiz mumkin? Faqat izlanish. Biz ziyorat turizmi deyapmiz. Hamma ham Samarqandga, Buxoroga, Surxondaryoga, Farg'onaga boramaydi. Shuning uchun bu yerga kelgan ziyoratchi, mehmon, mutaxassis, ilmiy xodim nigohida ko'rish kerak. Bu juda katta buyuk meros bo'ladi bizga. Lekin buni quryapmiz. Eng oson bu bino qurish bo'ladi. Mana eng qiynalgan va bugun ulamolar bilan, olimlar bilan, ziyolilar bilan, akademiklar bilan uchrashimdan mening maqsadim ichki ma'naviyati, ma'rifati, insonparvarlik, muqaddas dinimizni, insonparvarligini, ezguligini tasdiqlovchi ilmiy natijalar va ilmiy tadqiqotlarni paydo bo'lishiga ham men asos solishga tayyorman. Havallarin bo'ldi. Yangi tariximizni 2030 yilgacha mana yangi konsepsiyani amalga oshiryapti. Bu ham xuddi shunday. Buni ham tagida juda katta tarix bor. Buxoriylar, Maturidiylar, Termiziylar, Marg'ilonliklar, hammamiz kitob o'qiyapmiz.
Birumiya bismillahir rahmanir rahim deb boshlaydi. Bobirmirzoyam shunda shularni hammasini ko'rsatmoqchiman. Hozir shunday qilishimiz kerakki, yoshlar kelsa, Birumiy bobomiz o'z so'zi bilan so'z so'ylashdi kelgan yoshlarga. Ey buyuk mani meroslarimni o'rganyapsizlarmi? Mani buyuk meroslarimga munosib bo'layapsizlarmi? Aytib beringlar o'qigan narsalaringizni. Bilasizlarmi qanday qoladi? Bu mutlaqo leksiyadan ham bu boshqacha tasavvur bo'ladi. Keyingi Imom Buxoriy bobomiz gapiradi. Imom Maturidiy bobomiz gapiradi. Xorazmiy bobomiz gapiradi. Marg'iloniy bobomiz gapiradi. Mana mana nima qilmoqchiman? Buyuk g'alaba bog'i nima uchun? Men har safar aytaman, buyuk g'alaba bog'i buyuk xalqimizning bu g'alabaga qo'shgan hissasi butun umrga muhrlanib qoldi. Buni boshlanishda ham maktabda bu sivilizatsiya markazidan dars o'tganda shunday knopkani bosib Qoraqalpog'istondan boshlab Surxondaryogacha, Andijongacha islom dilining Markaziy Osiyodagi tarqalishi ochadida. Darhol mana shu darsda o'tamiz. Shularni ham hammasi onlayn tizimida mana pandemiya bizga buni o'rgatdi. Dastur qilib hamma maktablarga, oliygohlarga yetkazadigan qilishimiz kerak. O'shandan keyin butun xalqimiz bu markaz bilan xomohang o'sib boramiz hammamiz. Albatta, ilmiy tadqiqotlari har yili qo'shiladi. UNESCO bilan, ISSCA bilan katta-katta ilmiy konferensiyalar o'tkazamiz, muloqotlar o'tkazamiz. Ana shunda ilmiy islom dinini taraqqiy topgan davlatlar kartasida O'zbekiston islom sivilizatsiya markazi paydo bo'ladi. Bundaqa mahovatli bino Toshkent shahrida yo'q. Ulamolarimiz ham kelib bu yerda bilim olish kerak, tadqiqotlar o'tkazish kerak. Muqaddas dinimizni, insonparvarligini, ezgulligini, ma'naviyatga intilishni nuqtai nazardan asoslab berishimiz kerak. Mana shu eng katta voqea. Hozirgi globallashuv zamonida yoshlarimiz o'zini o'rnini topishda bu markazda ham juda katta o'rni bo'lishga umid qilyapman. Ana shunga biz munosib harakat qilishimiz kerak. Глава государства зашел в каждое помещение, ознакомился с проектами их отделки и оснащения. Даны рекомендации по внешнему и внутреннему убранству центра, украшению орнаментами. Отмечалось, что необходимо применить современные решения с расчетом на прием многочисленных туристов, делегаций, проведение международных конференций, а экспозиции подготовить так, чтобы они были рассчитаны на посетителей различных возрастов. Здесь же глава государства пообщался с учеными, представителями интеллигенции и старшего поколения, председателями махаллей. Mana xabarlaring bor, ma'naviyat, ma'rifat bo'yicha yig'ilish o'tkazdik. Katta-katta dasturlar qabul qilyapmiz. Uni ham tagida eng katta mening maqsadim buyuk bobolarimiz niyat qilgan, orzu qilgan kunlarimni biz mana shu hozir amalga oshirsak ham hali ham kech emas. Sivilizatsiya markazimiz bu binoning ichida juda katta biz tarix qilyapmiz. Bu millatimizga mulk bo'ladi, madaniy, tarixiy, diniy mana shu mulk. Lekin shu mulkka munosabat nuqtai nazardan atrofdagi mahallalar bu dargohga munosib bo'lishlari ham kerak. Endi eski shahar mahalla raislari ham bu dargohga munosib bo'lib harakatlarini, yurishlarini, ma'naviyatini, ma'rifatini qandaydir har bir mahalla bu dargohga munosib bo'lish uchun o'zi tashabbus bilan chiqish kerak. Tashabbus degani tarbiya tashabbusi, tashabbus degani ilm ma'rifat tashabbusi, ilmiy dargohlar ochish tashabbusi, kitoblar o'qish, kitobxonlik nuqtai nazaridan, mushoiralar o'tkazish nuqtai nazaridan bu dargohga munosib bo'lish uchun kelgan mehmonlarga sizlar bilan ko'rishganda sizlar shunga tayyor bo'lishlaring kerak. Har tomonlama rivojlangan bo'lishlaring kerak. Bu kelgan mehmonlar bu yerda shunday ekan-ku, qani yashagan xalqning munosabati qanday ekan, saviyasi qanday ekan, bir ko'chaga borib ko'raylik, qanday bular yashaydi. Kichkinagina, lekin toza, kitoblari ko'p, bolalari 2-3 ta tilni biladi ekan. Shuning uchun bu mahallani faollari, xalqi, raislari juda katta intilishda munosib yashayapti ekan, deyish kerak.